Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sarimsoq piyoz bilan davolash mumkin bo'lgan bir necha kasalliklarni ushbu video lavhamiz orqali bilib olasiz. Yuqori xolesterin. Sarimsoq tarkibida kuchli allitsin antioksidanti mavjud. Tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, sarimsoq piyozni muntazam iste'mol qilish qondagi xolesterin darajasini pasaytirishga yordam beradi. Shuningdek, qon bosimi va qondagi shakar miqdorini bir me'yorda saqlaydi. Kariyes va milk kasalliklari. Sarimsoqning hidi sabab uni ko'pchilik xohlamaydi, ammo uning tarkibidagi kuchli antibakterial xususiyat tishga yuqadigan bakteriyalarga qarshi kurashishga yordam beradi. Turli tish va milk kasalliklarining oldini oladi. 1-2 dona sarimsoqni maydalab, iliq suvga qo'shib, hosil bo'lgan ekstrakt bilan og'iz chayiladi. Buni kechqurun uxlashdan oldin qilish kerak. Ekzema va zambruq infeksiyasi. Sarimsoq nafaqat antibakterial, balki ekzema va mikoz infeksiyasiga qarshi kurashda ham samarali xususiyatga ega. To'g'ralgan sarimsoqni suv bilan suyultirib, kuygan teri uchun bo'lmaydi. Zararlangan joyga surtsa, tuzalishga ancha yordam beradi. Soch to'kilishi. Sochlar sog'lig'i va mustahkamligi uchun piyoz sharbatining foydalari haqida ko'pchilik biladi. Ammo uning qarindoshi sarimsoq undan ko'ra yaxshiroq natija ko'rsatadi. Soch to'kilishining oldini olish va hatto davolash uchun sarimsoq ekstrakti soch ildizlariga surtiladi. Shuningdek, soch uchun ishlatiladigan yog'ga ozgina maydalangan sarimsoq qo'shish va boshni massaj qilish ham soch, ham miya uchun juda foydalidir. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.